Anjan ahli, barchasi uchun rahmat. 1400 yil ortga mana bu Ana al Madina, Madina Munavvara ko'zoynaklari bilan ham shartnoma qildik. O'zimizda, bilasizlar, 30 xil menyu bor. Endi plyus 5 xil menyu keldi. Sizlarni ko'rsatgan mehrlaring, поддержка laring, yonimizda turganlaring hurmati bir oylik chegirma qilamiz, Hodiy. Bugun nechi? 16 aprel. 18 gacha qil. Bugundan boshlab 20 maygacha qilaylik. 20 maygacha mana shu ko'zoynak 25 tacha keldi, adashmasam, serveri bilan shartnoma qildik. Azizlar, 1400 yil ortga qadimgi Makka va Madina 5 xil menyusi. Bunda hijrat, Madina, Makkasi bor, umra, haji bor, a? Hammasi 80 ming so'mdan qil, plyus yana bittadan video qo'shiladi. Anjan ahliga va kim Anjanga tashrif buyursa, barchaga 20 maygacha qil. Anjan VR turizm muzeyi prospektda joylashgan. Bilasizlar, Vodokanal ko'chasida SMni парковка si bor, shunda Cho'lponni rasmi bor. Shunda ozgina bundoq nima qilsangiz, yo'l bo'yida, prospektdan kelganda Prezident maktabini dan 100 metr o'tib, yo'lni bu yog'ida VR muzey deb katta hamma emblemalar qo'yib tashlaganmiz. Video oxirida yana video lokatsiya ham qoldiraman. Ko'rishamiz, ko'rishamiz, ko'rishamiz. Viloyat hokimligini ko'chasi, prospekt, Prezident maktabi, matbuot, SMB парковка si, mana bu yerda stomatologiya, VR muzey.